Assalomu alaykum, klub mayli obunachilari. Sizlar uchun mana yaxshi bir yangilik qo'ydik. O'z albatta birinchi o'zim uchun, keyin sizlar uchun, qizlaring sizlar uchun, qizlaring shu ishda. Mana tepaga seka tortib qo'ydik, 55% ko'k sekadan tortib qo'ydik. Tashqari ko'rishdan ko'rsataman sizlarga. Abid mahallda ko'rdik shuni. Abid mahallda qanaqa effekt bo'lganini, hozir qanaqa effekt bo'lganigacha ma'lumot berib boraman sizlar uchun. Mana tashqari holatda ko'k setka 55%lik sekadan tortib qo'ydik. 37 metr uzuni. Hammasi ixlos 7. Inshaalloh haqiqatda tashqari buni issiq qizdirib yopsa, Abid mahallda 22 gradus yonlar shabada bo'ldi, bo'lmadi, har xil vaziyat bo'ldi. 22 gradus ichkari temperatura qoldi. Bu norma degani 22 gradus qulpnay uchun normal bo'ladi degani bu. Sizlarga ichkariga ko'rsataman bu qadar. Mana ichkari holat, mana ko'ryapsizlar, tashqari ko'rilayotgan qofto turadi, mana ichkari holat setkani hisobiga ancha mana salqinlashib, bu foydasi nihoyatda katta, qulpnayni baylarini o'sishiga yordam beradi, nihoyatda kattalashishiga yordam beradi. Bu salqin. Minimalnik qulpnay uchun norma 22 gradus, norma gradus bo'ladi. Mana haqiqatda zo'r. Effekt mashim zo'r. Nihoyatda biz gradusimiz turibdi. Mana hozir ham yo'ldan bekitib qo'ydik, 22 gradus turibdi. O'zida 22 gradus o'zi. Xudo xolasa. Xuddi shunday qilishlarimizni tavsiya qilamiz. Haqiqatda effekti yaxshi. Xudo xolasa endi bir issiq kunlarga ham issiq kunlar kelib, kunlar may oyiga bo'lsa, yana ham qizib ketadi kunlar. 35-40 gradus ketib qolsa, biz albatta ventilator qo'yamiz deyapmiz ichkarilarga. Ichkarida shunda ham shu 20 gradusda usha berish maqsad qilamiz oldimizga. Xudo xolasa. Xudo xolasa mana yaxshi, rezultatlar yaxshi. Ko'chatni mana xudo xolasa bugundan ko'chatni boshlaymiz. Salqinni kutdik, bemalol bo'lib ko'chat boshlaymiz deb niyat qildik. Xudo xolasa bugundan boshlab qilinayotgan yana videolar qo'yib boraman qilinayotgan jarayonlarda. Sizlardan shu osongina like, podpiska bosib qo'yishlaring, kommentarda fikrlarni yozib qoldirsalaring, biz albatta javob berib boramiz. Ko'pchilik yozibdi, tuvaydi ichidagi nima u? Tuvaydi ichidagi bu kokos. Kokosni substrat. Mana shu chiqqanlarni gullar uzib turibmiz. Hozir bitta vaqt qolib ketar ekan. Kokos substrat bu tayyor. Hindistonniki bu ramashka degan o'zim video qo'ygan. Video haqida qo'yganman, bu haqida ham aytmoqchi. Mana ko'ringlar, mana tomir tagi to'la tomir. Hech oppoq tomirlar. Xudo xolasa sizlardan shuni so'raymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ishlaringizga omad hammalaringni.